Başladik. Assalomu alaykum yana bir bor. Eng avvalo o'zimni tanishtirib o'taman, chunki men ko'rdim, yangi ishtirokchimiz bor. Ular uchun ham, meni birinchi marta eshitayotganlar uchun ham qisqa qilib tanishtirib o'taman. Men psixolog Shadaya, hozirda 32 yoshdaman. Yo'nalishim parapsixologiya, ezoterika yo'nalishida sizlarga yordam bera olaman. Darslarim asosan initiatsion darslar ko'rinishida o'tkaziladi, ya'ni bu bag'ishlovlar, maxsus kodlashtirilgan darslar bo'ladi har doim. Va bugungi uchrashuvimiz abadiy yoshlik va go'zallik genini aktivizatsiya qilish deb nomlangan, chunki bugun aynan shu genni qayta faollashtirish uchun bag'ishlov qabul qilasiz. Menimcha har biringiz ulgurasiz. Bugun taxminan 1 soat ishlaymiz. Agar ulgurmasak qoldirishimiz mumkin darsni. Hozir men biroz tushuncha berib o'tay nazariy qismda. Initiatsion qismga agar chunki bugun bayram, ertaga bayram, ma'rifa vaqt ajrata olmasangizlar, mayli darsni qoldiramiz. Menga yozing, o'zingizni holatingizni qanaqasiz, bugun o'zingizga vaqt ajrata olasizmi? Kecha o'tkazishimiz kerak edi. Bayram arafasi bo'lgani uchun o'zim ham ulgurib yetishtira olmadim vaqtimni. Uzr so'rayman, shuning uchun bugunga qoldirib turgandik. Nima u yoshlik geni, nima u abadiy go'zallik, o'zi nima degani, bular haqida tushuncha berib o'tsam eng avvalo. Inson tanasida umuman bizni xotiralarimizda juda ham ko'plab genlar, genomlar mavjud. Hozir yozganlaringizga qaramayapman, yozib qo'yavering, keyin qarab o'qib chiqaman. Ya'ni bu gen turli xil ko'rinishdagi bizni har bir xarakteristikalarimiz ma'lum bir genga, genomga javob beradi. Bu genlarni aktiv faol holatda bo'lishi yoki bo'lmasam ya'ni uxlagan holatda deylik, uxlagan holatda bo'lishi, qanaqa holatda bo'lishi, bu bizni yashab o'tayotgan karma yo'limizga va bu yerdagi missiyamizga juda ham bog'liq. Bu bir-biriga bog'liq jarayonlar. Genlarni aynan yoshlik geni bizda deyarli uxlagan holatda bo'ladi. Chunki bu gen javob beradi asl quvonchga, haqiqiy baxt hissiga, haqiqiy sevgi hislariga. Bu hislar insonda tabiiy ravishda quvonch, baxt, kulgu, haqiqiy kulgu faol bo'lmasa, bu hislar o'lgan bo'lsa, bu gen sekin-asta o'zini faoliyatini to'xtatadi. Hammani holatiga ko'ra, hammani karma yo'liga ko'ra bu gen turli xil vaqtlarda o'zini faolligini to'xtatadi, lekin asosan 24-25 yoshgacha ayollarda bu genom faol bo'ladi. Hozir o'zim misolimda ham aytib o'taman. Misol uchun men oldingi 18 yoshimni eslaydigan bo'lsam, juda ham harakatchan, juda ham tezlikda yangi bilimlarni, umuman hamma narsani o'zimda sinab ko'ra olardim. Lekin 20 yoshimdan keyin bular sekinlashishni boshlagan. Va hozir 32 yoshda bo'lsam, his qilaman, ancha bosiqlik xarakterlari uyg'onganini. Ya'ni insonda yosh davrlari bo'ladi. Bu yosh davrlarida albatta u o'z aksini ko'rsatadi sizdagi xarakter xususiyatlari orqali. Lekin buni qayta aktivlashtirsa bo'ladi, buni ustida ishlasa bo'ladi bemalol. Chunki meni his qilishimcha, meni bilimlarimda tanada qarish bu sarobli jarayon. To'g'ri, tana ma'lum bir vaqt mobaynida o'zini chidamlilik darajasida chidab beradi.
sizga yashab beradi. Lekin ruhni holatiga ko'ra, sizni psixologik holatingizga ko'ra, sizni emotsional holatingizga ko'ra tanani qancha vaqt sifatli yashab chidab berishi, ya'ni sizga xizmat qilib berishi, bu juda ham bog'liq. Ya'ni aynan shuni aksi. Ahamiyat beradigan bo'lsangiz, bolaligidan juda ham og'ir sharoitlarda va juda ko'p stressni o'tkazgan insonlar erta qarishni boshlaydi. Men maktab davrimni eslasam, o'zim bilan teng sinfdosh dugonalarimni aniq eslayman. Ko'pchiligi, ayniqsa eng yaqin dugonalarim ichidan 2 kishisi rosa o'zini yoshiga nisbatan ko'rinishi bir 5-6 yoshga katta ko'rinardi. Va hozirda ham ular bilan birga bir davrada o'tirsak, deyarli ularni ko'rinishi meni onam tengi ayollarni ko'rinishini beradi-da. Ya'ni hayoti ham shu darajada murakkablashib ketgan. Chunki ular hech qanaqa bilim kirgizmagan o'ziga odatiy shablon bo'yicha qanaqa nima deydi, bizga qanaqa ko'rsatgan bo'lsa, bizga matriса jamiyat ayol qanaqa bo'lishini ko'rsatgan bo'lsa, xuddi shunday yashab kelayotgan ayollar, ya'ni oilasi bor, farzandlari bor va ular ona va qaysidir kasbda faoliyat yuritadi. Bo'ldi, shu yerda tochka. Ya'ni ularda bilimlarda izlanish, qanaqadir yangi bilimlar kirgizish, umuman o'zini anglash, o'zini ichki savollariga javob berish, qanday qilib baxtni ichkaridan uyg'otish mumkin, bu savollarga javob qidirish, bunaqa savollar uyg'onmagan, buni aniq his qilaman. Chunki har safar uyga o'zimni ota-onamning yoniga borganimda bir yaqin atrofimizda yashashadi, ko'raman, kuzataman. Ya'ni to'g'ri, men hozir uzilishib ketganman dugonalarim bilan deyarli, ya'ni maktab davridagi dugonalarim bilan deyarli bir davrada o'tirmaymiz, lekin ularni ko'rganimda, kuzatganimda holatlarini chuqur his qilaman. Ya'ni quvonch, baxt hislari uxlagan. Bu paytda yoshlik ham o'zini qarish jarayonini tezlashtirib yuboradi. Ya'ni tanadagi yoshlikni ushlab turish iloji bo'lmaydi. Xo'p, nima qilish kerak? Yechimiga o'tadigan bo'lsak, yechim har doimgidek o'zingizni chuqur anglash. Birinchi yechim. Ikkinchi yechim ichkaridan sevgini, serobgar sevgini uyg'otish. Va davomli yechimlaringiz bu to'xtovsiz o'z ustingizda ishlash, mehnat qilish, anglash, harakatlaringiz qayerga qarab ketayotganini, hislaringiz va hayotda ma'noni ko'ra olish, quvonchni ko'ra olish, haqiqiy quvonchni ko'ra olish va haqiqiy baxtni, haqiqiy kulguni ishga tushira olish. Bu yechim bera oladi. Bu o'zimda sinalgan usullar. Biz qanchalik o'z ustimizda ishlamaylik, bilimlarda bo'lmaylik, lekin baribir hammamiz har xil jarayonlarni yashab o'tamiz. Misol uchun, men psixolog bo'ldim, bilim oldim degani bu to'xtadi, menda hech qanaqa jarayon bo'lmaydi degani emas. Men ham yashab o'taman va meni ustozlarim ham yashab o'tyapti. Ular ham ma'lum bir doirada, o'zini o'lchamida va siz ham o'zingizni darajangizda yashab o'tyapsiz. Turli xil stressga olib boradigan vaziyatlarni, ya'ni stress har doim bor hayotimizda, lekin uni qanaqa qabul qilib, qanday chiqib ketyapsiz? Muhim joyi shu yerda-da. Qanaqa qabul qilyapsiz? Sizga muammo kelganda qanaqa ko'z bilan qarayapsiz? Qaysi nazarda qarayapsiz muammolaringizga-da? Muammo nazardami yoki kengroq yashab o'tishim kerak bo'lgan tajriba degan nazardamida? Bu muhim rol o'ynaydi. Biz aksariyat hollarda 3 o'lchamli ong darajasida har doim muammo kirib kelganda hayotimizga qaysidir vaziyat muammo ongida qaraymiz va unga muammo ongida yechim beramiz. Ya'ni kimnidir ayblaymiz, tashqaridan yechim qidiramiz, yana kimdandir qattiq xafa bo'lamiz. Bularning natijasida bizni ichki olamimizga og'riqli, kirli energiyalar yig'ilaveradi, pastki o'lchamlida. Ya'ni men bu yerda bo'lib tushunarli bo'lishi uchun aytyapman. 3 o'lchamli ong darajasida yig'ilaveradi. Nima degani bu 3 o'lchamli ong darajasi? Siz yaxshi bilasiz, chunki bu yerdagilar hammasi bu psixologik bilimlardagi qizlarda. Shunday ham qisqa qilib tushuntirib o'tadigan bo'lsam, faqat tashqarida yechim qidirish har qanaqa vaziyatga, faqat kimnidir orqali, kimgadir o'zini yaxshi ko'rsatish orqali o'ziga shuni maqsad qilib yashash, bular tor doiradagi
uch o'lchamli ong darajasi deb nomlasak bo'ladi. Kengroq nazar qanaqa bo'ladi? Kengroq nazar hamma narsaga o'zingiz orqali qaraysiz. Hamma narsani hayotingizda yuz berayotgan har bir jarayonni o'zingiz orqali javobgarligini his qilib, yechim berishga harakat qilasiz. Buni yorib o'tishga harakat qilasiz. Va bunday paytda sizda stress uzoq davom etmaydi. Nega hozir mavzuni stressga qarab burdim? Chunki stress javob beradi sizni har qanaqa qarish jarayoni tezlashib ketishiga. Misol uchun qarish jarayonlari nimada ko'rinadi? Birinchi o'rinda ko'zlar quriy boshlaydi, ya'ni ko'zlarda quvonch hissi yo'qoladi. Ko'zingizda ma'no yo'qoladi. Qarish jarayonini yana nimada ko'rish mumkin? Sochlar holsizlanadi, sochlar to'kilishi, sochlar siniqishi. Bular hammasi qarish jarayoni tashqi akslari. Demak, sizni tashqi ko'rinishingizda shunaqa muammolar yuzaga kelyaptimi? Demak, bilavering, ichkarida barbod qiluvchi energiyalaringiz, bu programmalar chuqur ishlayapti, faollashib ketdi degani. Davom etamiz. Xo'p. Farqini anglay oldingiz, farqini, ya'ni ong o'lchamlarini farqini anglay oldingiz va bu hozir tushunarli bo'ldi shu joyi, ya'ni bu qarashlar, bu nazarlar sizni tanangizni qay holatda ekanligiga javob beradi. Sizni hayotga bo'lgan nazaringiz, sizni yashab o'tayotgan stresslaringizni qay darajada yengib yorib o'tishingiz yoki yorib o'tmay shuni ichida yashab yurganingiz, bu shunga javob beradi. Yana savollaringiz bo'lsa yozing. Hozir qarayman chatni, keyin instasiga o'tamiz. Instasi jarayonida videoni o'chiraman qizlar. Videosiz ishlaymiz.